Assalomu alaykum, Достук каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Бүгүн ноокаттагы бука бааларынын билберин баштайын, туугандар. 24-жыл болуп калды. Я бул жаш канчада ака мунун? 3 жаш. 3 жаш. Баасын канча дейсиз? 120 кем. 120 кеми бар экен, туугандар. Мынакей. 120 кеми бар. Швед экен, туугандар, швед. Швед порода экен. Бир чекеден тарта берейинчи. Теледеми? А, сол экен. Кайсы баа болду экен? Bilmiyorum, Бошонуп кеттиби, э? Баа болуп туруп. Канчада одасыз экен шуну? 150 миң кеми бар экен, туугандар. Жашы 3 жаш окшойт экен. 150 миң. Баа болдубу экен? Боло элек. Боло элек экен, туугандар. 150 миң кеми бар. Охо. Кайсыл баа болду атака? Экөө. 225 миң. А, 225 миң сом баа берип атыптыр, туугандар. Мынакей, эки букага. Букалар да тыгылып калыптыр. Жакшы, мынакей. Охо, бул бука кимден ака, бука? Сизденби? Бою канча чыгат экен мунун? 1.60 чыгабы дейм, а? 1.70. Машалла, мынакей. Чындыгында өтө чоң экен, туугандар. Баасы канча экен, баасы? 300 миң кеми бар, машалла, мынакей. Породасы Россиябы? Породасы. Malani ham tortgan. Я, мына караңыздар, э. Mol boqar monovi. Мен боюм менен тең экен, туугандар. Nima? Кайсыл? Mol boqarni ham tortib qo'y. А, бул багабы? Машалла, мынакей. 300 миң кеми бар экен. Өтө чоң бука экен, туугандар. Салам алейкум. Кандай, саксызбы? Алмуш сап келдиңизби? Охо, мына канча экен баасы экен? Ээси жок экен, а? Сиздики канча экен? Канчага алдыңыздар? 149 миңге алынып тур, туугандар. Е. Мынакей. Булар кимден экен? Канчадан булар баасы экен? 200. 200дөнбү, а? Бирөөсү. 200. Бул ангус ошондо экен? Ангус экен, туугандар, 200 миңден кеми бар экен, мынакей. А, бул жактыгы, а? Базар канчага токтоду эми? 175. 175 кылдыбы? А. Мынакей, туугандар. Таза ангус экен да. Бука экен аны. Эми бул жакты да тартайын, туугандар. Канчада атасыз ака? 150 кеми бар экен, туугандар. Жакшы. Канча болду ака ушул ака? 110 миң. А, жуугабы? 110 миң, а? 160 миң. 160 миң сом болуп тур, туугандар. Бул байлаштар да мындагы, багасыздарбы? Бага. А. Чыкса сатат экен, туугандар. Жакшы. Канчада одасыз экен муну? 65 000 сом. 65 000 сом деп атыптыр, туугандар. 65 000 сом. Мына жерлерде баа болууда да. Ушуларды тартып окуйын. Канча болду экен ушул? 57 000 сом. Кысыр экен, туугандар. Кысыр. Кайсыга берүүдө, аке? Симменталгабы? Канча берип койду? 62. 62 000 сомго баа болууда, туугандар, мына. Соода кызууда. Кайсысы сатылды, аке? Кайсысы сатылды? А, налабы, э? Канчага кетти ошол? 54 000ге. Мынакей, 54 000ге сатылып тур, туугандар. Топуктар канчадан, аке, ушулар? 70тен кеми бар, э? Аке. 70тен кеми бар экен, туугандар. Ушундай экен. Ben malda arzan sattım abi. Таксыр кандайсыз? Таксыр, канчадан булар баасы, аке? 40тан, а? 40 000 сомдон деп атыптыр, туугандар. 40 000 сомдон мынакей. Аке, канчадан булар, аке? 50 000ден кеми бар экен, туугандар. Жаш өспүрүм торпоктор экен да. 50 000ден кеми бар экен. Кайсыга берип койдуңуз, аке? Канча бердиңиз? 95 000 берди. Жуугабы? Жууга 95 000 сомго баа болуп атыптыр, туугандар. Мынакей. Бербейт аты. Мына торпок. Торпокту канча деп атасыз, аке? 35 000. Колго тийишиби? А, 35 000 кеми бар экен, туугандар. Bizler 8 болот. А, жакшы экен. Канча экен торпок, аке? 25 000 сом экен, туугандар. 25 000 сом деп атат. Шуну канча деп атасыз, аке? 45 000 сом. 45 000 сом, а? Жакшы. Жамбаш жок экен. 45 000 сом деп атат. 50 000 сом деп атат. Канча бердиңиз, аке, шуга? 45 000 сом дейби? А, 43 000 сом берип атыптыр, туугандар. 43 000 сом. Канчадан бул торпоктор, аке? Булар 35тен. А, булар 30данбы? 30дан экен, туугандар. Өспүрүм торпоктор экен, көчөт торпоктор. Мына жерде торпок канча экен, торпок, экен? 20 000 сом экен, туугандар. Ургач торпок экен. Ургач. Канча берди эми, аке, шуга? А, боло элекпи баа? Сиздики канча, аке? 20 000 бул дагы. 20 000 экен, туугандар. Канчага берип бересиз эми, аке? 18ге бересизби? Бересиз, а? 18ге берет экен туугандар. Жакшы мына. Бул канча экен ака? 25 миң сом экен туугандар. 25 миң сом. А, жакшы. Канча деп атасың укам? 20 деп атасыңбы? 20 миң сом деп атыптыр. Туугандар.